Ko'pchilik aytadi, nimaga faqat uyga ovqat zakaz qilib yeysiz, ko'chaga chiqib yemaysiz deb. Sababini shu videoda ko'rsangiz bo'ladi. Oshxonaga yolg'iz chiqib ovqat yeyish bu katta mahorat deb o'ylayman. Chunki bu ko'pchilikni qo'lidan kelmaydi. Masalan, meni koreys qaynonam oshxonaga chiqib o'zlari ovqat yeb o'tirolmaydilar. Men oshxonaga chiqib ovqat yeganimda go'yoki atrofdagilar menga qarayotgandek tuyuladi. Hozir ham oldimdagi xotin menga qarab ovqatini yeyotgandek tuyulyapti. Meni точно qaydadir ko'rganga o'xshaydi. Bu ovqatni qaynonamsiz yeganimni bilsalar, aniq xafa bo'lsalar kerak. Chunki bu ovqat men bilan qaynonamni eng sevimli ovqatlarimizdan biri. Xullas, aytmoqchi bo'lgan gapim bu emas edi. Bugun Koreyada o'qituvchilar kuni bo'lganligi uchun Souni bog'cha opasiga kichkinagina sovg'a jo'natgandim. Chiroyli qilib sovuni sumkasiga solib qo'ygan edim, lekin sovuni bog'chadan olgani borganimda bog'cha opasi qaytib bunaqa ish qilmasligimni so'radi. Koreyada o'qituvchilar kuniga hech qanday sovg'a berilmaydi. Iltimos, keyingi safar hech narsa jo'natma deb iltimos qildi. Bu safar birinchi martaligi uchun mayli, qabul qildim, lekin keyingi safar jo'natmaganing ma'qulroq deb aytishdi. Oddiy yeydigan narsa bo'lsa, qabul qilishim mumkin, chunki boshqa o'qituvchilar bilan bo'lishib yeyishimiz mumkin, lekin boshqa sovg'ani qabul qilolmayman, uzr deb aytdi. Mana xotinni qaranglar, menga qarab o'tib ketyapti. Har safar ko'chaga chiqib ovqat yeganimda shunaqa atrofdagi odamlar menga qarayotgandek tuyuladi. Shuning uchun ko'proq uyga zakaz qilib yeyman. Xullas, Koreyada yashayotgan onalar, iltimos, bog'cha opa yoki o'qituvchisiga hech qanday sovg'a jo'natmanglar. Bo'lmasam menga o'xshab noqulay holatda qolishinglar mumkin. Shunaqa qilib bitta katta tovoqdagi ovqatni o'zim maza qilib yedim. Bu yog'i esa mukbang. Yoqimli ishtaha. Ha, aytgancha, oshxonaga yolg'iz chiqib bemalol ovqatlana oladigan insonlar bormi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar.